Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ota-onasi ancha puldor odamlar bo'lgan yigitning ota-onasi chet elga o'qishga yuborishibdi. Uzoq vaqt chet elda o'qigan haligi bola qaytib kelganida biroz o'zgarib qolibdi. U o'zini nihoyatda zamonaviy deb hisoblar va otasining namoz o'qishini ko'rganda go'yoki achingandek qarab turar ekan. Buning sababini so'rassa, hammalaringiz kap-katta odamsizlar. Qilayotgan ishlaringiz yosh bolalarga o'xshaydi. Umuman ko'rmagan narsaga qanaqa qilib sig'inasizlar, hayronman debdi. O'g'lim, bu dinga ota-bobolarimiz ham amal qilishgan. Nima bo'libdi? Sizlar zamondan ancha orqada qolibsizlar. Chaqiring o'sha katta domlalaringizni, bir mod qilib qo'yay. Agar haqiqatdan mening savollarimga javob bera olsa, boshqa gap. Izlab-izlab oxiri bir olim odamni olib kelishibdi. Kimsiz? Mening savollarimga javob bera olasizmi? Men Allohning bir quliman. Inshaalloh savollaringizga qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Bu savollarimga chet elda katta olimlar ham javob topisha olmagan. Alloh qodir qilsa hech gap emas. Menda 3 savol bor. Birinchisi, Xudo bormi? Bor bo'lsa uning shaklini ko'rsating. Ikkinchisi, taqdir nima? Uchinchi, agar shayton olovdan yaralgan bo'lsa, nega oxiratda u do'zaxda olovga tashlanadi? Bu unga azob bermaydi-ku. Shuni Xudo oldindan o'ylab ko'rmaganmi? Kutilmaganda olim yigitning betiga shapaloq tortib yuboribdi. Haligi yigit kutilmagan zarbadan o'zini yo'qotibdi va "Nega urdingiz? Savollarimdan shunchalik achchiqlandingizmi?" deb so'rabdi. "Yo'q o'g'lim, xafa bo'lmadim," javob beribdi olim. "Bu shapaloq sening 3 savolingga javobdir. Tushunmadim. Hozir seni urganimda og'riq his qildingmi?" deb so'rabdi olim. "Albatta his qildim. Demak, seningcha og'riq mavjud, shundaymi?" "Ha. Unday bo'lsa, uning shaklini ko'rsata olasanmi?" "Yo'q, ko'rsata olmayman. Bu mening birinchi javobim. Biz Allohning shaklini anglay olmasak ham, uning borligini his qilamiz. Kecha kechqurun men seni urishimni tasavvur qilganmiding?" "Yo'q. Umuman biror kun mening senga aynan bugun shapaloq urishimni bilganmiding yoki o'ylaganmiding?" "Yo'q. Bu taqdir," davom etibdi olim. "Seni shapaloq bilan urgan qo'lim nimadan iborat?" "Teridan." "Sening yuzingchi?" "U ham teridan." "Teridan iborat bo'lgan qo'lim bilan sening teridan iborat yuzingga urganimda nimani his qilding?" "Og'riqni." "Demak, Alloh xohlasa, olovdan iborat bo'lgan do'zax o'ti olovdan yaralgan shayton uchun og'riq berishga qodir bo'ladi," deb so'zini tugatibdi olim. Shunday qilib, olim bir shapaloq bilan yigitning 3 qiyin savoliga javob bergan ekan.